Safir kişi safar ruhsatları bilan faydalanışı caiz. Turgan kışlağı ya ki şaharını, binaları ortada qolgan bo'lish kerak. Ortada qolgan bo'lish kerak. Ungacha nima qilishga haqqi yo'q? Qasr qilishga yoki namozni jamlashga haqqi yo'q bo'ladi, joiz emas hisoblanadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam peshin namozini Madinada 4 rakat o'qidilar. Wal asr bi zil hulayfati rak'atayn, ammo asrni esa zul hulayfada 2 rakat o'qidilar deyapti. Xo'p, Nabiy sallallohu alayhi vasallam bu hajga safar qilganlarda peshinni Madinada 4 rakat o'qib chiqadilar. Demek safardan oldin safar niyatida bo'lib tursalar ham qasr qilmadilar. Lekin Zulhulayfaga yetganda asrni 2 rakat o'qiganlar, demek chiqmasdan turib o'qish joiz emas, balki chiqqandan keyin o'sha shahar binolari ortida qolish kerak. Safar niyatida chiqsangiz, agar shahar kattaroq bo'lsa, shaharni bu chetida bo'lsangiz, to narigi chetidan chiqib ketguncha, masalan 50 km yoki 60 km yurishga to'g'ri kelsa, siz buni orasida to'xtab nima qilmaysiz, qasr qila olmaysiz to chiqib ketmaguncha. Chiqib ketganingizdan keyin qasrni nima qasr qila boshlashingiz mumkin. Shunga ko'ra aeroportlarda masalan qasr qilinadimi, yo'qmi? Masalan bir joyga safar qilmoqchisiz, hali uchmasdan turib aeroportni o'ziga borganda qasr qilasizmi, yo'qmi? Jamlaysizmi, yo'qmi? Ko'p savol tushadi. Mana u paytda qaraldi, aeroport shaharning ichidami, shaharning tashqarisidami? Agar shaharning ichida bo'lsa, binolarning orasida bo'lsa, ya'ni nimani atrofi hammasi uylar va hokazo shahardan chiqmagan bo'lsa, shaharning ichida bo'lsa, unda qasr ham qilish joiz emas, jamlab ham bo'lmaydi. Nimaga? Chunki hali siz safarda emassiz. Ammo aeroport tashqarida bo'lsa, bo'ldi, binolar qolib ketib, ko'p joylarda aeroport shaharning chetiga qurilgan bo'ladi masalan, shu shaharning chetida bo'lsa, tashqarisida bo'lsa, unda hali uchmay turib ham borib masalan kutayotgan paytingizda, samolyotga o'tiraman deb kutib o'tirgan paytingizda masalan namoz vaqti bo'lib qolsa, o'qib olishingiz mumkin. Safar ruxsatlaridan foydalanishingiz mumkin deyiladi.